Odisherdan yana bir yangilik. Barchamizga ma'lum va mashhur bo'lgan 153 ruchkamizni yana ham takomillashgan modeli bizga yetib keldi. Bu T20 modeli hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, 153 T20 farqini qarang. Birinchi farqi bu ruchkasida. Ya'ni tutqichlari yana ham qalinlashgan va mustahkamlashgan. Uncha og'irlikka bardoshli va sababini video davomida aytib o'tamiz. Ana endi afzalliklariga yuzlanamiz. Har ikkalasini farqi, ya'ni birinchidan ko'rib turganingizdek, bu modelimizda agar luft bo'ladigan bo'lsa yoki ruchkasini almashtirish kerak bo'lgan paytda buni alohida ajratib bo'lmaydi. Ya'ni bular zaklovka qilingan bo'ladi, lekin ishlashi juda ham zo'r va mustahkam. Va bu modelimizda esa ko'rib turganingizdek, ruchkasini alohida chiqarish mumkin va uncha og'irlikka bundan ko'ra ancha bardoshli. Sababi ichki tayanch detallari 2 mm sinkdan tayyorlangan va ruchkasini ham ichi xuddi qolipdek shaklga ega. Ya'ni bir-biriga kiyilishi ham juda ham zo'r va og'irlikni teng taqsimlagani hisobiga bemalol polvon akalar kiradigan choyxonalarga yoki uylarga, ofislarga bemalol o'rnatib qo'ysangiz bo'ladi. Bundan tashqari ishlashini qarang. Juda ham tez, aniq. Buni sababi ichki prujinalar yana ham mustahkamlashgan va sizga og'irlik qiladigan bo'lsa, buni yumshatish ham mumkin. Oddiy ichida ko'rib turganingizdek shurupi bor. Shurupini bo'shatib, bemalol yumshoq, qattiq va luftlarini bor yo'qligini bemalol tekshirib o'zingizga moslab qotirib olishingiz mumkin bo'ladi. Endi qattiq, yumshoq ajratib o'tirmaysiz. Luftini ham qotirib olsangiz bo'ladi yo'qotib va qattiq ruchkalarni bemalol yumshoq qilib olishingiz ham mumkin. Ko'rib turganingizdek, imkoniyatlar juda ham keng. Ushbu yangi mexanizm ishonchlimi, yo'qmi, sinovdan o'tganmi degan savollarga hozir nuqta qo'yamiz. Sababi bu mexanizmni biz 2 yil davomida T50 va T100 modellarida sinovdan o'tkazganmiz va ushbu modellarimizni ustakilarimiz juda ham yaxshi bilishadi. Eng sevib qabul qilingan va eng ko'p sotilgan ishonchli modellardan biri hisoblanadi. Shuning uchun bemalol ko'ngilni to'q qilib, yangi sistemadagi T20 ruchkalarimizga ham buyurtma berishingiz mumkin va bilasiz, buyurtmalar butun O'zbekiston bo'ylab qabul qilinadi. Shunchaki ekrandagi raqamlar orqali bog'lanishingizni o'zi kifoya. Mutaxassislarimiz yanada to'liq ma'lumot berishadi va Odisher o'z mijozlariga doim eng yaxshi, eng sifatlilarini ilinishda davom etadi.